Assalomu alaykum azizlar. Hurmatli obunachilarim, meni diqqat bilan eshitinglar. Hozir bitta Jayrona Jana Gift degan fake account chiqqan. Bitta haromi, men haromi deyishdan tortinmayman. Sababi pensioner ayolni pensiyasini yechib olibdi kartasidan. Men unga yozsam, shu pulni qanaqa borib bolalaringga yedirasan desam, menga so'kib yozibdi. Baraka topkurlar. Bizani o'yinimiz faqat Ladies Gift accountida bo'ladi. Ladies Gift fake accounti chiqdi. Endi mani nomimdan chiqishyapti. Mani rasmimgacha o'g'irlab qo'yishyapti. Videolarigacha qo'yishyapti. Sal e'tiborliroq bo'linglar. Faqat bizani accountni kuzatinglar. Biz faqat to'g'ri accountni yozamiz, to'g'ri shartlarni aytamiz, to'g'ri telefon raqamlarini e'lon qilamiz. Boshqalar 3 million yutib olding, 1 million yutib olding, kartangni jo'nat, klik qilaman, naqd pul beraman desa ishonmanglar iltimos sizlardan. Qana qilib ishonasizlar, sizlar nima u g'alati-ku bu? Mana shu birovlarni qaqshatib olayotgan pulini qana qilib bor bolalarga yediradi, men bilmayman. İltimos, yana bir marta iltimos qilaman. Sal quloqni ochib eshit. Yuragi yorilgandan kim yozsa ham blokka tiqyapti o'zicha. Xudodan qo'rqmaydigan tvar ekan. Men o'yladim, ozgina bo'lsa ham vijdoni uyg'onib, qilayotgan ishidan uyaladi deb o'yladim. Kim yozayotgan bo'lsa ham blokka tiqyapti. Ilohim Xudodan topsin. Xudodan qo'rqmasligi ma'lum. Mana bundan oldin qo'ydim, hozir qo'ydi. Boya primo efirimiz soat 10 da edi, hozir 23:00 deb qo'yibdi. Yana bitovoy texnika va'da bergan. Agar bilsanglar, biz giftga hech qanaqa bitovoy texnika qo'ymaganmiz. Ikkita Spark va pul mukofotlari qo'yilgan. Shundan ham buni yolg'on xabarligini bilsanglar bo'ladi. Ishonmanglar. Ko'rvapsizlarmi? Efirida yozibdi, primo efir sovg'alar o'ynaradi deb. Ishonmanglar. Baraka topkurlar. Biz giftga start bersek, e'lon qilamiz. G'oliblarni prime efirda aniqlaymiz. G'oliblarga prime efirda telefon qilamiz. Telefonimizni ko'tarmasa, ovozli xabar jo'natamiz. Biz SMS yozmaymiz. SMS yozyaptimi, ishonmanglar. Kartalarni maxfiy raqamini bermanglar. Hatto bizga yozinglar, mana shunaqa sizlar nomingizdan chiqyapti, yutding deyapti. Rostmi deb hatto so'ranglar bizdan, ishonmanglar.